Salom, yaxshi qiz, yaxshimisiz? Sizga bitta taklif bor. Yo sizga mana shunaqa bitta Alakazay Apple Mint beramiz yoki boshqasiga ikkita beramiz. Nimani tanlaysiz? Assalomu alaykum. Hay, nima bu? Bu Alakazay Apple Mint напитка si. Shunaqa zo'r, mazali. Hay, qarang, men hozir buni olsam, qolgan ikkitasini kimga berasizlar? Yo'q, hozir siz bu bittasini olsangiz, boshqa hech kimga bermaymiz. Bo'ldi shu bilan. Hay, buni hozir man olsam, ana tagi amaki chanqab turgan bo'lsa-chi? Ha, o'shaning uchun tanlang-da, yo bitta siz olasiz, yo ikkita boshqasiga beramiz. Hay, qarang, hozir man shuni olsam, keyin sizga necha pul berishim kerak? A, yo'q, pul kerak emas. Bu reklama, напитка ni reklama qilyapmiz. Hay, qarang, unda man buni olsam, hammaga reklama qilib berishim kerakmi? E, yo'q, bo'ldi, hech narsa kerak emas. Shu sizga qola qolsin, maylimi? Bo'ldi, bo'ldi. Voy, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Voy, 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 voy.